Toshkent viloyatidan kelgan Equinox avtomobilimizga qanaqa xizmat qilib berdik? Aka, bu avtomobilga o'zi nima uchun hozirgi vaqtga hamma propanga o'tib ketyapti? Sizga ikkita sababini aytib o'taman. Birinchidan, yoqilg'i sifati past, ya'ni benzinni faqatgina 95 va 95 dan yuqori benzin izlab topib yurish kerak. Yo'q, unaqa izlab qidirmaydi degan bo'lsangiz 98 oktamni beradigan bitta propan qo'yish kerak. Faqat оборудованияni xuddi mana shunaqa yubileynisini originalida va mana shu ikki turbolarga maksimum zo'r qilib yurg'izib bergan оборудованияlarni bilish kerak. Ya'ni bu avtomobilga hozirgi vaqtga ahamiyat berib qo'ysa, Yevropa gazdan 48 ga to'r injektor. Mana shu motorni zo'r qilib yurg'izib beradi. Bu avtomobilga обязательно bitta emulyator ham qo'yishlik shart. Agar buni qo'ymaydigan bo'lsangiz, mashina yaxshi yurmaydi. Va mana shu motorga maksimum zo'r qilib davlat yetkazib beradigan reduktor, albatta Nordic original reduktor bo'ladi. Ahamiyat berib qo'yasiz mana shu joyda. Va fragment shrenkalar va original xomutlar va Dakota original bo'lgan farsunkalar ahamiyat berib qo'yasiz. Mana shu motorga zo'r qilib davlat reduktor yetkazib bergandan keyin farsunka sochib beradi. Agarda sizga ham xuddi shunday sifatli, ishonchli propan yoki metan xizmatlari qiziq bo'lsa, pastda raqam qoldiramiz, qaytarib o'tamiz. XL bilan chalkashtirib qo'ymang bu motorni. Ya'ni 2.5lik 2021 bo'lib chiqqan Equinox ham bor. Unga ham xuddi shunday оборудование, faqat uстановкasi boshqacharoq bo'ladi. Agarda sizga ham sifatli, ishonchli propan metan xizmati kerak bo'lsa, pastda raqam qoldiramiz. Ha, aytgancha Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalimizga o'tib olsangiz, batafsil hamma narsa ochiq oydin aytilgan. Ya'ni zapchastlar, yurishi, kilometraji to'liqroq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Novi gaz 24 ga yetdi. Agarda sizda jiday avtomobillar bo'lsa, bemalol olib kelishingiz mumkin. Da aytgancha bu оборудованияni yig'adigan bo'lsangiz 90 ga 10 rejimda ishlaydi. 24 ga yetdi. Obuna bo'lishni unutmang, like bosib, podдержка qilsangiz hali video obzorlar zo'r oldinda.